Ertadongdan bu yerga kelganlarni kuzatib, barcha hayajonda ekanligini payqash mumkin edi. Rossiya Federatsiyasi Fanlar Akademiyasining Sharq qo'lyozmalari instituti hamda Fransiya Milliy kutubxonasida saqlanayotgan noyob durdonalarning faksimile nusxalari endi yurtimizda. Tabiiyki, bu voqea haqiqiy bayramga aylana oldi. Mazkur noyob nusxalar asliga juda ham yaqindir va ular oltin qoplamali qog'ozda aks etgan. Bir qarashda ularni aslidan ajratish juda ham mushkuldir. Bunaqa imkoniyat yo'q edi, borib o'sha Fransiyada saqlanadigan o'sha qo'lyozmani ko'rish imkoniyati yoki Sankt-Peterburgdagi nusxalarni ko'rish imkoniyati yo'q edi. Mana bugun biz o'sha qo'lyozmalarni aynan o'zini o'sha birinchidan ko'rish imkoniyati, ikkinchidan o'qish imkoniyati, uchinchidan uni keng ommaga, demak, tanishtirish imkoniyati paydo bo'ldi va bu muvaffaqiyat bilan bu tashkilotchilarni tabriklaymiz. Вот рукописи, они факсимиле этих рукописей, это прекрасно, это очень хорошо, да. Это хорошо, что они будут доступны в Узбекистане. Aslida Sharq yozma durdonalari loyihasi uzoq kutilgan edi. Anjumanda so'zga chiqqanlar O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi tashabbusi bilan amalga oshirilgan bu anjumanning ahamiyati naqadar katta ekanligini ta'kidlashdi. Видеть оригинал не всегда получается, а здесь в данном конкретном случае практически полиграфические особенности все воссозданы, прекрасные переплеты, золото. Ну, очевидно, что это новая вещь, конечно, она вполне понятна, но с другой стороны, она абсолютно в полной мере передает свойства и качество оригинала. Ва нухоят, кетта лангер курона, мирожнома, разоту сафо, Хусайн Байқаро девона. Темир тузуклари асарларининг ноёб қўлёзмаларининг факсимиле нусхалари Ўзбекистон ҳукуматига топширилди. Eslatib o'tamiz, zamonlar chorahasi, o'tmishning buyuk merosi, ma'rifatli kelajak poydevori xalqaro media forumi 2 kun davom etadi. Hadi Abdullayeva, Abdurahim Abdulxayev, O'zbekiston Online yoshlar informatsion dasturi uchun.